Koronavirusdan emas, yo'llardagi avariyalardan odamlar ko'p o'lib ketyapti, Shavkat Mirziyoyev. Assalomu alaykum. Kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Yangiliklarni o'tkazib bormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. O'zbekistonda odamlar koronavirusdan ko'ra yo'llardagi transport hodisalaridan ko'proq halok bo'lmoqda. Buning uchun avariyalar soni soat sayin oshib bormoqda. Biz o'qiganimizda 3 yil haydovchilikka o'qitgan. Hozir darsga bormay pulini berib, guvohnoma olyapti. Nimaga O'zbekistonda qonun yo'qmi degan prezident Shavkat Mirziyoyev. Bir yoqamasa boshqalarga ham ulashing, bizni kuzatishda davom eting, sog' bo'ling azizlar.